Tek taş yüzük, bir demet çiçek, benim olur musun sonsuza dek? 1000 kişi ister, bir kişi alır, o da bensem canım cevap ver. 1000 kişi ister, bir kişi alır, o da bensem canım cevap ver. Taşır mısın soyadımı, basar mısın ayağıma? Acı, keder, hüzün ne varsa aşkın her kahrına. Sen zaten benimdin, Allah'ım kabul etsin. Ama adettendir yine sorayım, benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin? Taşır mısın soyadımı, basar mısın ayağıma? Acı, keder, hüzün ne varsa aşkın her kahrına. Sen zaten benimdin, Allah'ım kabul etsin. Ama adettendir yine sorayım, benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin? Tek taş yüzük, bir demet çiçek, benim olur musun sonsuza dek? 1000 kişi ister, bir kişi alır, o da bensem canım cevap ver. 1000 kişi ister, bir kişi alır, o da bensem canım cevap ver. Taşır mısın soyadımı, basar mısın ayağıma? Acı, keder, hüzün ne varsa aşkın her kahrına. Sen zaten benimdin, Allah'ım kabul etsin. Ama adettendir yine sorayım, benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin? Taşır mısın soyadımı, basar mısın ayağıma? Acı, keder, hüzün ne varsa aşkın her kahrına. Sen zaten benimdin, Allah'ım kabul etsin. Ama adettendir yine sorayım, benimle evlenir misin? Kelin poshsha ibo bilan kelibdi, kuyov to'ra yuragida shifo bilan kelibdi. Asta asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. Asta asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. To'ylar muborak bo'lsin, baxtli bo'lsinlar, qo'shoqda qo'sha qarasizlar, o'g'il qizi ko'p bo'lsin. Men ham shu aytgan gaplarni qo'shilaman. Baxtli bo'lsin yoshlar, qo'sha qarisinlar, o'g'il qizi ko'p bo'lsin. Hamisha shunday elimdaman, to'yda yaxshi kunlarda yurgan. Yoshlar baxtli bo'lsinlar, boshi qarasinlar, Allohjon ko'zi qo'ysin. Azizlarimiz, hurmatli do'stlar, davra tomosha qatnashchi aziz yurtdoshlarimiz, hammalaringizni xush ko'rdik, xushvaqt bo'linglar. Hamisha hamma vaqt bo'linglar. To'lib to'kilmang, omadingizdan qolmanglar. Ilohim shu davra kelgan azizlarga kuyov bolani, kelin oyning tabzimi muborak bo'lsin degan umidlarimizni bildirib qo'yamiz aziz do'stlar. Keling, o'rnlarimizdan turib, jaranglama qarsoqlarimizni chalib, to'y oqshomimizning qahramonlarini davriga kutib olinglar. Qani. Çok güzel alkışlarımız bilan damat gelen arkamızdan arsalarını arkadaşlar. Baxtli bo'lsin deymiz. Ikkala yoshni davrayni kutamiz. Muhabbatli kecha, muhabbat sarga oqshom. Самая прекрасная, самая нежная, самая очаровательная молодая пара у нас сегодня. Дорогие друзья, звоны ваших бурных аплодисментов. Qo'llaringiz ko'rmayapti, aplodismenti. Sensiz men aytmayman. Ko'zlarimga kirmaydi uyqu, bilmadim bu qanday tuyg'u. Tashlab meni firoqqa ketma, yiroqqa solma jonim qiyoqqa. Tashlab meni firoqqa ketma, yiroqqa solma jonim qiyoqqa. Senga mushtoqman kel gulim, senga mushtoqman gulim. Kel gulim, hasta dilim sensiz orom yo'q. Kel gulim, yana hijron qiynar davo yo'q. Ajinda bir tilba qadaman, ishqingda darbadaman. Sensiz men qayerdaman? Yoshlar xizmat bo'lsinlar. Zulmatni yor ziyoga bola, kelib biroz ko'nglimni chovla. Borimga bosmagin pichoqlab, kelgin senga mushtoqman gulim. Tashlab meni firoqqa ketma, yiroqqa solma jonim yiroqqa. Tashlab meni firoqqa ketma, yiroqqa solma jonim qiyoqqa. Senga mushtoqman kel gulim, senga mushtoqman gulim. Kel gulim, hasta dilim sensiz orom yo'q. Kel gulim, yana hijron qiynar davo yo'q. Ajinda bir tilba qadarman, ishqingda darbadaman. Sensiz men aytmayman. Keling azizlarimiz, chiroyli qarsoqlar bilan ikkala yoshni to'y sahnaga uzatamiz. Спасибо. Спасибо за внимание, спасибо за поддержку, дорогие друзья. Вы самая красивая, идеальная пара. Поздравляем вас. Sahnangizga uzatamiz. Sahna sizlarniki. Avvalambor, assalomu alaykum. To'y kechamizni qatnashchilari, kattalar, kichiklar, apa-yu ukalarimiz, singillarimiz, laz qilib, lazzat olgan otaxonlarimiz, assalomu alaykum. Aqsud berib bo'ysandirgan farishtadek onajonlarimiz. Bugun sizlar bilan davrada diydor ko'rishganlarimizga xursandmiz. Go'zal diyorimiz, atrofimizni farzandlari o'zining kecha oqshomini sizlar bilan birga ballash uchun Istanbul shahrining eng bir go'zal düğün salonlarida nikoh kechasini ballab o'tirganlar. Oqshom shahzodasi kuyovli Arslonbekni buning umrlik saylagan malikasi Dilfuzaxonlarning nikoh kechasiga xush keldingiz aziz do'stlarimiz. Keling faqat shu kun davra tomoshomizda Ikkala yoshning qo'shilgan kechasi, ikkala yoshning baxtini biriktirgan kechasiga hammamiz muxlis, hammamiz shohid bo'lib turibmiz aziz do'stlarimiz. Kuyov bolaga iltimos qilishimiz kerak. Arslonbek, sevgan muhabbatingning yuzlarini bir chiroyli yuz pardalar o'rtgan ekan. Siz ukam bir daqiqa Arslonbek shu fatasini ochmasdan avval yuzini o'zing ko'rasan degan umiddaman ukajon. Seving kuyov bola, bugun sening yoring keldi. Bilsa uyingga rizqon mo'llik keldi. Bo'yingga yarashgan bo'ydoshing keldi. Sevgingda to'langan sevan yoring keldi. Hurmatli do'stlarimiz, aziz yurtdoshlar, ag'oyinlar, davraga kelin keldi, baxt keldi. Kelin keldi, taxt keldi. Kuyov bolaga bir suratib, jonlatib bir chavak cholsangiz, kelin oyning roziligida 100 pardalar ko'tarib qo'ysa deymiz. Alkışlarla arkadaşlar. Salomat bo'linglar. Ana bugun chiroyli kelinimiz, muhabbatga yarashgan kuyov bolamiz bu aziz do'stlarimiz. Yigitga munosib malikasi bor. Malikaga yarashgan va chiroyli bulbuldek bir o'g'illar yarashgan kuyov bolamiz bu aziz do'stlarimiz. Bugun yig'ilishgan kechamiz nikoh kecha bugun, asal kecha bugun, shodlanib o'ynab kuladigan kecha bugun. Faqat davramizni eng azizlari, eng azizlari boshi bor uyda davlat bo'ladi aziz do'stlar. Kuyov bolamiz Arslonbekda sevgan muhabbati Dilfuzaxon bizlar sizlarni o'z nomimdan, ustoz san'atkorlarimiz Muqambek Yarashevlar nomidan, shunda Ali ukamiz nomidan, barcha ustoz san'atkorlar nomidan bugun qiziqchilar dunyosida Istanbul shahrida o'rin topgan bizni kardoshimiz, sahnadoshimiz Gafurjon Sanodidan ikkala yoshlarni tabriklayman. Уважаемые молодожены, говорят, когда падает звезды, это к счастью. Я вам желаю, чтобы ваши пути и дороги были сплошными звездопадами. Живите по-сказки и не болейте. Вы самая красивая, вы самая идеальная пара. И не обижайтесь, если не будут аплодисменты. Эти аплодисменты в ваш адрес, дорогие друзья. Faqat shu yerda bir aytib ketishim kerak. Ko'p insondan bir taklif tushdi, ikkala yoshni o'tirtirmasdan bu davraga oyoq ustiga yurganlar keldi. Bu davraga bu bolalarni bo'yini to'yini ko'raman degan jon jigarlar keldi. Faqat shu to'yni ko'rib bilmaganlar, shu to'yni ko'raman, o'g'lim kuyov bo'lganini ko'raman degan insonlar keldi. To'y qildim, dushmanim keldi. Yaxshi ko'ram, ko'rmaganlarim ham keldi. Otajonim, kelmadingiz. Yağmur yağar, yağar qor. Qorlar ostida bir mozor. Mozorlarning birovsida mana bachora otam bor. Bo'ylarimni ko'rmagan, to'ylarimni ham ko'rmagan, naviralar bo'yini sevmagan mana aziz otam bor. Bugun katta ko'chadan o'tolmayman otajon, sizni so'rab qolsalar aytolmayman otajon, mehringizga zor etib bizni tashlab ketdingiz. Uyimizning yagona shamchirog'i edingiz. Sizni ham ko'p ko'ribdi. Dunyo o'zi dor ekan. Men bechora bolangiz, peshonasi sho'r ekan. Omad kelsa boshimga kimdan duo so'rayman? Ko'zlarimda yosh bilan rasmingizga qarayman. Do'stlaringiz ham holim so'rar, ko'rishganda boshim silar. Yalvaraman, ortga qayting. Otajonim yo'qsiz. Endi aramızdan ketgan farzand zurriyat yuragida yashab yurgan insonlarimiz. Arslanbekning dadajonlari Boboxon og'amning, Dilfuzaxonning dadajonlari Oldivoy og'amning ruh arvoyini shod edib, arkadaş, qarindosh, do'stlar, o'rnlaringizdan turib, bir minutlik dimishlik bilan yalqamoningizni yaratgan inson Parvardigordan dilab qilaman. Salomat bo'ling azizlarimiz, izzat etib o'rningizdan turganingizga rahmat. Osmondagi yildiz birovni otasi, birovni onasi. Keling bilan ruh arvoyi shod bo'lib, oyoq ustida o'ynab kulib kelganlar bilan to'yimizni bir ulfat, tabassum, sho'x zo'r etib o'tkazamiz degan umiddamiz. Ko'ngil orzuga etgan yoshlarimizning to'y kechasini ochiqda ig'lon etishga hurmatli amaki jo'rlarimiz, Jo'rakon amaki sizni dasturxon oldidan qo'zg'ab shu davraga taklif qilamiz. Agar usuli bo'lsa Azamatjon Jo'rakon akamizni chalq ijro bilan kutamiz. Assalomu alaykum. Xush keldingiz. Keldingiz davramiz bilan diydor ko'rishganga xursandman. Qurali o'tirgan to'y kecha sizga, oilangizga, atrof yashovchilarga muborak bo'lsin. Sağ olun söz veren için. Uzaktan yakından gelen mehmanlar, hoş geldiniz toyumuza. Dilbuz kızım, Giyomuz, Arslan, balıklı bollar, ağzı bollar, içağımız köp olsun, koşulsular, koşa karamlar. Toylarımız açık ilan edemiz. Stoldaki var, razı nimetlerden ye içimimiz doğrumuz. Javob aka, siz mochini, sochini, tochini gaplar aytdingiz aka, bu gapingizga chapak chalmadilar deb obijaz etmaysiz. Muzika chalib beramiz. Rahmat. Ay bolasi. Sağ bo'ling. Ikkala yosh. Shu bir dakika. Shu Dilfuzaxon kelin, xafa bo'lmaysiz. Arslanbek sizlarning to'yingizni to'yingizga niyat qilib bir kabriolet usti ochiq откидной mashina so'lashgandi. Faqat bolaligida sutning qaymog'ini yaxshi ko'radi bu bola, sutning qaymog'ini qozonning tagini qirib yerdi ekan. To'yda qar yog'mish deydi, to'yda qar. Faqat Dilfuzaxon, Arslanbek xafa bo'lmanglar. Kimni to'yina bordingiz desa, u bir vaqtlar Istanbulda qar yog'di-ya. Arslan bilan Dilfuzaxonning to'yi bo'ldi degan bo'ladi. Deydi, Xudo xolasa. Baxtli bo'linglar, taxtli bo'ling. O'tirishga ruxsat qilamiz. Chapak chalsangizlar ham rahmat, chalmasangizlar ham qilamiz, cho'lchamasdan. Birgamisizlar? Молодцы, спасибо. Спасибо за поддержку, дорогие друзья. To'y tomoshamiz davom qiladi. Bu to'yni to'y shaklida ko'ramiz. Dasturxondagi bol ne'matga hurmat bildirib, yeyib ichib dam dinch olasiz degan umiddamiz. Hammalaringizga yaxshi dam dinch, kayfiyat, faqat kayfiyatingizni ko'tarishga xalqim, yurtim sevimli xonandasi, ustoz san'atkorlarning birovlari bugun Istanbul shahridagi eng go'zal düğün salonlarida arkadaşı, qardaşları, do'st-yorimiz Arsijoni to'ylarida o'zining sevgili qo'shiqlari, o'zining jonli hijron kompozitsiyalari bilan muqam erishib bugun sizlarga xizmat qiladi degan umiddamiz aziz do'stlarimiz. Muqamjon, jonli hijronlaringiz bilan tomoshani davom qilasiz. Davra sizlarniki. Barchalaringizga yana bir bora to'ylar muborak bo'lsin. Davom qilamiz. Ketdik esa. G'afurjon, esbab o'tib ketamiz. Rahmat. Akajon rahmat. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli mehmonlarimiz va ular mana bugun chiroyli xonadonda ko'rishganimizdan albatta xursandmiz. Ikkala yoshlarimizga baxt omad, do'stimjon baxtli bo'lib, taxtli bo'lib, ular qo'shiqlari ozgina bir kayfiyatli aytib aytib berib turamizki, Xorazmcha so'rab turibdilar. San'atkor akalarimiz bor, ulardan opalarimiz bor. Bugun san'atkor to'y bo'lgandan so'ng san'atkorlar keldi. Bir ikkita aytib aytib beramiz. O'qishni nasib qilamiz, nasib bo'lsa to'yimizni zo'r o'tiramiz degan umidimiz bor, nasib bo'lsa. Marhamat, davom etamiz. Yaxshi ko'rishinglar. Orastamsan chiroyli yor, iforlari shirin dildor nasib etar bo'lsa diydor hech kimsaga bermam inon rashkim yomon rashkim yomon beg'uborim beozorim yagonamsan dildorim go'zal yorim asal yorim ishqim meni qo'ymas omon rashkim yomon rashkim yomon. Canım, ado qilding meni jonim, shaydo qilding meni jonim, ado qilding meni jonim. Qani bo'lsang mehribonim, yuragimni o'rtar gumon, rashkim yomon, rashkim yomon, beg'uborim beozorim, yagonamsan dildorim, go'zal yorim, asal yorim, ishqing meni qo'ymas omon, rashkim yomon, rashkim yomon. Shirin so'zlaringni talpinaman vasling tomon, beg'uborim beazorim, yagonamsan dilda borim, go'zal yorim, asal yorim, ishqing meni qo'ymas omon, rashkim yomon, rashkim yomon, rashkim yomon, rashkim yomon. Qanday imrom etding qaysar dilimni, ishq kuychisi qilib qo'yding tilimni. Qanday imrom etding qaysar dilimni, ishq kuychisi qilib qo'yding tilimni. Aytmasam ham bilibsan sirimni, shubha qilsang ko'zlarimga bir qara, nigohlarim seni deydi sevara. Shubha qilsang ko'zlarimga bir qara, nigohlarim seni deydi sevara. Sevara, sevara, nigohlarim seni deydi sevara. Sevara, sevara, nigohlarim seni deydi sevara. Muhabbat qushlari uchsin so'nmasdan, yurakda ishq o'ti yonsin so'nmasdan. Muhabbat qushlari uchsin so'nmasdan, yurakda Yurakda ishq o'ti yonsin so'nmasdan. Xo'p yaqin ilojim yo'q qolmasdan. Shubha qilsang ko'zlarimga bir qara. Nigohlarim seni deydi sevara. Sevara, sevara. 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 Nigohlarim seni deydi sevara. Rahmat, rahmat. Yulduzga suylagan men voy, xayolingdan hech ketmay o'ylaganing men voy. Tunlar oyu yulduzga suylaganing men voy, xayolingdan hech ketmay o'ylaganing men voy. Yozingda-yu qishingda, har bir qilgan ishingda, uxlaganda tushingda ko'rganlaring men bo'lay. Tunlar oyu yulduzga suylaganing men bo'lay. Xayolingdan hech ketmay o'ylaganing men bo'lay. men bo'lay. Kuyunchagim kuyunma, kuyib ketganlar kimmi? Didorga to'ymay jondan ey, to'yib ketganlar kimmi? Kuyunchagim kuyunma, kuyib ketganlar kimmi? Didorga to'ymay jondan ey, to'yib ketganlar kimmi? Yurak bag'ri ezilib, kiprikka yosh tizilib, yurak bag'ri ezilib, kiprikka yosh tizilib, yor ismini o'lga qo'yib ketganlar kimmi? Yor ismini o'lga qo'yib ketganlar kimmi? Kuyunchagim kuyunma, kuyib ketganlar kimmi? Kimgadir jufti halol, vali toliyi o'lar. Kimgadir jufti halol, vali toliyi o'lar. Gulini kedaya to'yib ketganlar kimmi? Gulini kedaya kuyib ketganlar kimmi? Kuyunchagim kuyunma, kuyib ketganlar kimmi? Didorga to'ymay jondan ey, to'yib ketganlar kimmi? Gülümü ezme gülüm, bağrımı ezme gülüm. Gülümü ezme gülüm, bağrımı ezme gülüm. To'ydan keyin erini suyib ketganlar kimmi? To'ydan keyin erini suyib ketganlar kimmi? Kimgadir jufti halol, vali toliyi o'lar. Kimgadir jufti halol, vali toliyi o'lar. Gulini kedaya to'yib ketganlar kimmi? Gulini kedaya kuyib ketganlar kimmi? Kuyunchagim kuyunma, kuyib ketganlar kimmi? Didorga to'ymay jondan ey, to'yib ketganlar kimmi? Yor ismini o'lga qo'yib ketganlar kimmi? Yorib ketganlar kimmi? Kuyib ketganlar kimmi? İçimi doldur bir güneş koy, gözlerim gözlerime değince, sesini duymasam her rüya dert olur, ellerim ellerimden gidince. Güneşi al benden, geceyi al olur, hayalim düşlerime dolunca. Geçmişim o benim, gelecek aşk olur, yüreğim yüreğimi bulunca. Güneşi al benden, geceyi al olur. Hayalim düşlerime bulunca. Geçmişim ol benim, gelecek aşk olur. Yüreğim yüreğimi bulunca. Seni çok seviyorum. İstersen al senin olsun. Seni çok seviyorum. Ömrümü de al. İstersen al senin olsun. Yakasına bağlaş yar, cebek çekip limanıma. Gülüm sultanlaşar, müşküldeki limanıma. Meşgul gulazi, altına horozi. Hayırlıdır her sabah seçen, bu yaşlı bir bakma. Hayırlıdır her sabah seçen, onurla bir bakma. Sana bakan Ceyhun'un damakında kaldırakı livarma. Ceyhun'un damakında kaldırakı livarma. deya tun kecha va'dalar berib bir necha soatini tonggacha kelmadi mana yana kelmadi chiroyli yuziga yuzsiz bolam o'zingga qanday ishondim so'ziga kelmadi mana yana kelmadi kiyib olib bir qasam bo'lmaydi kuydirmasam kiyib olib bir qasam bo'lmaydi kuydirmasam o'zim yoniga bormasam kelmadi mana yana kelmadi o'zim yoniga bormasam kelmadi bevafo kutdim deya tun kecha va'dalar berib bir necha soatini tonggacha kelmadi mana yana kelmadi qarab chiroyli yuziga yuzsiz bolam o'zingga qanday ishondim so'ziga kelmadi mana yana kelmadi. Rahmat kerak, rahmat. Salomat bo'linglar, azizlar, charchamazdan oqshomimiz davom etadi degan umiddamiz. Shu kuyov bolamizni o'rnidan turg'izamiz degan umiddamiz. Arslonbek oyoq ustida turgan ekan ukajon. Bugundan boshlab ukam ertangdan turasan, ertangdan. Arsi uka, yeganlaring qo'y bo'lsin, ko'ranlaring to'y bo'lsin, dushmanlaring bor bo'lsa, ko'rib bilmay kul bo'lsin. Minganing Mercedes, so'nggi model Lexuslar bo'lsin. Qalaversa kelin bilan istaganingcha o'g'ling, qizing bo'lsin. Arsi uka, zo'r maqtadimmi? Uka to'ydan so'ng jo'shasan uka. Sen kelin bilan o'tiraver, turaver, bugun to'ydagilar chapak cholmaydi bular, azartda bular, azartda, azartda. Chapak cholmaydi bugun. Salomat bo'ling, rahmat, boshingiz omon bo'lsin, dunyo birinchi o'tiring aziz do'stlar. Shunda Hasanbek bir iltimosim bor, aroq ichmaysan-mi? Suv ichasan? O'zingga bitta suv quyib. Дорогие друзья, уважаемые гости этого вечера, я сегодня хочу с вашего позволения, хочу поздравить молодую пару на русском языке. За deganlaringizlar va аплодисменты сделайте. Узбек говорит на русском языке. Biz İstanbul'da ruscha konuşamiz deymiz. Arzi, ukam авторский тост. В Риме папа римский жил, вино как воду он глушил. Но несчастный человек не видел женщин целый век. Так приказал ему закон, так позже папы будет он. В Иране жил султан, ему счастливый жеребий дан. Он сотни женщин мог ласкать, но несчастный человек вина не видел целый век. Так приказал ему Коран. Вот почему не султан. Одной рукой держишь бокал. Держишь так, чтобы не упал. Подними бокал. Другой рукой обнял невесты стан. Орусча bilasanmi, Arsi? Русский знаешь, да? Ты стан deganda belindan tutdiyman, belindan. Одной рукой держишь бокал. Держишь так, чтобы не упал. Другой рукой обнял невесты стан. Ukam, сегодня ты папа и султан. Нам не естся и не пьется, и не поется, и не смеется, а всего лишь нужно только все вместе хором крикнуть как. Qaysi mahalladan keldingizlar? Men sizlarga Sevgi Любовь deb turibman-ku. Все вместе хором крикнем. Qulog'i og'irlashgan ekan, bu pashin. Bu san'atda yuriydi. Bularga qaranglar, raduysi. Manglayda raduysi. Bu san'atda yuriydi, quloq og'irlashib qolgan ekan, nima deganingizni eshitmagan ekan. Все вместе хором крикнем. Men bildim nima chiqsa ham Arslondan chiqadi. O'pishim qanday bo'ldi? 15 kun bo'ldi seni ko'rmaganimga. 15 kun bo'ldi seni ko'rmaganimga. Boshing omon bo'lsin Arslonjon, mushuk yigitsan, peshonasidan o'pish kerak. Peshonadan, peshonadan в лоб поцелуй, в лоб. Nimadan dedim, xotini kalasi ishlamasa, kolona бесполезно bo'ladi. Boshing omon bo'lsin, muhabbating bilan uzoq yasha. Istaganingcha o'g'ling bo'lsin, qizing bo'lsin. O'g'lingiz o'xshasin Ibn Sinoga, qizingiz o'xshasin Alloh qiziga. Yo'q, o'g'ling ham o'zingga o'xshasin, qizingiz ham o'zingizga o'xshasin, qiliq xosiyati o'xshasin deymizda. Boshingiz omon bo'lsin, san'atda poying bor, san'atda o'rning bor, talanting o'ssin. Bir daqiqa. Galin, bilasiz, bu san'atkor, bu artist. Bu bilan birga o'qidik. Bo'lishi yurist. Hozirgi vaqt artist. Bu aforist emas. Faqat chidamli bo'lasiz. Aynan bugundan boshlab sen Dilfuzaxonni chaqirasan kelsa nima deb chaqirasan? Ana buni getir, onu getir, choy getir, non getir deb chaqirmoq uchun nima deb chaqirasan? Jonim deydi. Jonim deydi, qarang, jonim. Ey, jonim deb chaqiran xotinlar, ana jonim deb chaqiran xotinlar, bu chapak chalalar jonim demiş. Jonim. Kelin, siz nima deb chaqirasiz? Jonim. Uzr. Jonim, jonanam, jonim. Men xotinimni chaqirasim kelsa, kserokopiyam deb chaqiraman, kserokopiya. Ikkita o'g'il tug'di, ikkisi ham o'ziga o'xshaydi. Xudo bu mashinkadan chiqqan-da. Sen bunun joni, sen bunun jononasi. Senga muhabbat ayasizlar. O'tiring, o'tiring, charchaysiz, nagah правды нету, o'tiring. Endiki sahnaga chaqirishim lozim. Shu davraga chaqirishim kerak. Xalifa insonlarimizni birosiz. Zenon inson, qiziqchi inson, dunyoda o'rin topgan insonimiz. Ona, ayol kishi. Красивая, симпатичная, наконец-то спортсменка. Всем любимая у нас сегодня в гостях Gulchehra opamiz bu degan insonlarimizni bir qiziqli gaplarni eshitamiz degan umiddamiz aziz do'stlarimiz. Gulchehra opamni ham davraga chaqiraman degan umiddaman. Bir qutlug' orzularni eshitaman degan umiddaman. Maestro и ваша поддержка. Rahmat, endi o'tirishlar. Endi o'tirishdan foyda yo'q, o'tirmakdan charchaysiz. To'y kechaning bazagi, saz suhbatning gazagi. Stollarni xatar-xatar qo'ydiran, Doğancanımın to'ylarida yerimallar so'ydiran, mehmonlarni aram suvdan doydiran. Jamil opa, to'ylar muborak bo'lsin. El xalq uchun doğulan ekani, yurda vefoli inson ekani, Allohim yo'llarini ham sig'ingan ekani. Gulsanam opa, to'ylar muborak bo'lsin. To'ya boringlar, yoshlar barchalar. To'ya boringlar, aroq shampanasyolar. Yeb ichinglar qarindoshlar. Ko'nglingiz ham yosh bo'lar. Rustam tamodaning odamdan to'ylaringizni o'tmayadi. Go'ro'g'li tek er ishini bitirir. To'ya bugun ustoz san'atkorlarni getirin. Mukamjon ukamning qo'shig'ini og'ayni qarindosh do'stiyora yetirin. Gulsanam opa, to'ylar muborak bo'lsin. Opa, Gulsanam opa, bir daqiqa bitta hocam. Opa bir daqiqa keling. Sestra siz ham keling. Qiz chiqarib turibsiz. Ko'zingizni. Shu gelin olib gelin olib turibsiz. Qiz chiqarib turibsiz. Ilohim bir daqiqa bir. Sizda bir gul, bularda bir bulbul. Shu gulni bulbulga qo'ndirib qo'ygan ekan, baxti peshona ekan. Opajon, kuyovimiz muborak bo'lsin. Oyoq tushsin. O'zingiz o'g'lingizdek, o'g'lingizdan ham ziyodroq martabasini yurib, xizmatiga yarashib qolsin. Ilohim baxtli, toxtli bo'lsinlar, o'g'illi qizli bo'lsinlar, molli mulkli bo'lsinlar. Yig'naganlari millioncha bo'lsin. Faqat sizlarni boshlaringiz omon bo'lsin deyman. Yana bir bora aziz do'stlarimiz, shu Muqamjon to'yni muborakbod qilamiz degan umiddaman, aziz do'stlar. Hammalaringizga to'ylar muborak bo'lsin. Barcha barchalaringizga İstanbulda yurgan, musofirda yurgan aziz arkadaşlarimiz, do'stlarimiz, herkese hepsinize to'ylar muborak bo'lsin. O'ylanishib o'tirmanglar, kelib boring biza tomon. To'y tomoshamizni davom etamiz. Arslanjon agar ashula ko'nglingdan tursa, Dilfuza gelin bilan bizga doiraga tushasan. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Sizlarni ham muborak qilamiz deb barchamiz yig'ilib qoldik. Og'aylar, musofirlar, aziz do'stlar, yurtdoshlar, zemliki, однополчане, hammalaringizga to'ylar muborak bo'lsin. Davom qilamiz. Endi yaxshigina qo'shiqlar davom etamiz. Marhamat do'stimjon, kelasiz, sizga tomosha o'ynaymiz. Yaxshigina Xorazmcha qo'shiqlarimiz davom ettiramiz. Marhamat, ketdik. Ben sana aytayım gül yüzlü yarım, sana köngel basamam da yarime, sana köngel basamam da yarime. Olsan sabrımda yoktur kalım, olsan sabrımda yoktur kalım. Sana köngel basamam da yarime, sana köngel basamam da yarime. İşte Mukamjon, ovozimga sahargina yordam bersangiz deymizda. Boshingiz omon bo'lsin. Rahmat, rahmat azizlarimiz. Arsi, Zahon. Вы король и королева этого прекрасного вечера. Я вас очень прошу остаться в этом зале. Келепоша. Келепоша. Uzr, uzr. Qizlar, atagini ko'tarmanglar, nimalar bo'lib qoldi? Bemaza qilmanglar. Bu tomoshamiz, bu davramiz, oqshomimiz davom qiladi degan umiddamiz. Taqa meroslari bor, aziz do'stlar. Davra tomoshamiz davom etadi. Taqa oqshomimiz davom etadi, hurmatli arkadaşlarımız. Taqani eng buyuklardan boshlaymiz. Taqa meroslarni eng buyuklarimizdan boshlaymiz. Büyüklerimiz, büyüklerimiz. Gülsenen. Gülsenen apa, sizden. Canan apa sizden. Taqa merosları var. Xalqim yurtim xizmatini yurgan va xalifa ustozlarimizning birosi, eng aziz insonimiz, zenon insonimiz, женщина, красивая, очаровательная. У нас сегодня в гостях Gulchehra opa, sizdan bir asallik so'zlarini boshini boshlab shu taqa meroslarini, taqa oqshom meroslarini bajarishni sizni bo'yingizga qo'yaman degan umiddaman. Muborak bo'lsin. Sağ olun Rüstemcan. Əziz mehmanlar, bunların içi erkənlik çıkardılar. Otururlar, ne kadar biləsilər. Ya durarsınlar mı? Hörmətli mehmanlar, əziz adamlar, hoş geldinizler bugünkü kardeşimin toylarına. Uxmuyor. Yok muysa? Rəhmət. Əziz mehmanlar, elbette Cemile kardeşimin doğanı, benim hem doğanım. Arslancan, hem de gelinimiz, Dilfuza gelinimizin bugünkü baxt toyları. Ben hem öz gezeyimde, öz adımdan, maşkalamın adından sizi çin yürekten kutluma. Yaşlarınız uzun olsun, ömrünüz uzak olsun. Bugünkü günde iki elimizi bile tutup çeken kollarımız, atan imzalarımız ömürlük olsun. Bir yastıktan başımız, bir öydenen koşumuz ve bir saçaktan yiyecek aşımız ayrılmasın ilahim. Hemşe bahtlı onlar. Sayın Türk arkadaşlarımız, sizi hepinizi çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ayaklarınıza sağlık. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Teşekkürler. Уважаемые дамы и господа, добро пожаловать нашего представим многоуважаемого нашего молодожена Арслана и Дильфузы. Поздравляем! Желаем крепкого здоровья, цыганского веселения, море улыбок, океан счастья, индийский любовь. Ура! Sağ olun. Sahı tebiğatam şatlanıyor bugün. Şatlandığından bugün kar yağdı. Karlar olsun toyumuzun sovğadı. Arzu aytmağa qalqın yar gövün. Batlı qadamımızın soğamaz badı. Türkmenistan yalqın. Türkmenistan yalqımından nur alıp sizin tahtımıza mengizesin yazı. Bütün ömrümüzü geçirin gülü, çağı bilen ülkü sesi koşulsun saza. Nikah adını kabul edin aşıklar, bak yaşa ayrı düşmen gepimiz. Çıdamlırak olsun özümüzdenim, nerede de yük danışan yükümüz. Oğul küysen çağı oğlumuz olsun, kız küyselen çağı olsun kızımız. Naşkürlük etmem, bol elinlige, bahtlı dövrüm oğlu hem de kızısız. Sizi qarratmağa sinanan yılan, daşa değilsin yılan yalıp çağı. Əhrimizi cemlət dursun hümməti, Türkmenistan'ın nanından da olsa çağı. Türkmenler! Bir kan bir can doğanım, Arslanım, indi bizim doğanımız ve şu Şurada bir aytacakman. Gelinimizin enesi Gülsenem'im benim doğanım. Gülsenemce, giyo marak olsun. Ayağı düşümlü giyo olsun. İlahim sana oğul xatarında ölüme girsin. Ben seni yaşlığından tanımam. Səbə gövünü açık, saçağı açık insansan. Bizim oğlumuza şuna açık. Kuda olduk Gülsenem. Toylar mübarek olsun hammamıza. Türkmenistan toylar mübarek olsun. Ana indi dep desturlarımıza... Ay Gülacan sizi görmek ben tillam size mübarek olsun gelir. Əziz mehmanlar, yine indi başlığımız, takım mərasımımız bir-birden gelip biləsilər. Qana bu buradakiler? Yigitler var mı? Muzikant yigitlerimiz çağırasılar. Narış? Hayır, ben narışı bilemem. Kim? Ay, ay, ay. Birning qizini ya kim ko'ribdi ya yora kim ko'ribdi ota bilan onaga ya kim to'yibdi ya yora kim to'yibdi Payg'ambarning qizi baxting olsun yar yora baxting olsun Süleyman'ın kızı yana taxting olsun yar yora taxting olsun. Asta asta qaytamiz, kelin salom aytamiz. Asta asta qaytamiz, kelin salom aytamiz. Kelavering mehmonlar, sizga salom yar yar. Kelavering mehmonlar, sizga salom yar yar. Hamma ishi bitirgan, to'ylar ustida turgan. Hamma ishi bitirgan, to'ylar ustida turgan. Kelavering Cemilacan, sizga salom yar yar. Geleversin apacanı, sizga salom yar yar. Salom salom yar yar. Gelin salom yar yar. Kabul eyle apacanı, sizga salom yar yar. Hakardan gelme xahiş. Kabul eyle apacanı, sizga salom yar yar. Buradan gelme, buradan. Bu tarafta. Herkes bu tarafa. Qarındaşlar, sizga salom yar yar. To'ylar ustida turgan, gelib bugun to'y bo'lgan. Ana deb turgan, Jamila jonima salom. Ana jonidek turgan, Jamila jonima salom. Salom salom yar yar, gelin salom yar yar. Qabul ayla yezna jona, sizga salom yar yar. Qatordan gelme, xahish. Geleversin kudacan, sizge salam yar yar. Salam salam yar yar, gelin salam yar yar. Kabul eyle mehmanlar, sizge salam yar yar. Aydın aydın koşarken, hemme kişi şaşırken, İstanbul'da aklıya, İnabatcan gelmesem, İstanbul'a aklıya, Yıldız grupası salam, gelemezsen İnabatcan, sizge ayıtamazsam, gelemezsen İnabatcan, sizge ayıtamazsam. Kaçmam bak! Salam salam yar yar, gelin salam yar yar, kabul eyle altına basınlar, salam yar yar, gelemezsen altına bas, gel salam yar yar. Bile işlep yürgenler, bile bulup duranlar, hemmaneler sevgenler, patronlar gelmesem, gelemezsin patronları, sizge aytamazsam, gelemezsin patronları, sizge aytamazsam. Salam salam yar yar, gelin salam yar yar, kabul eyle patronları, sizge salam yar yar. Salam salam yar yar, gelin salam yar yar, abonasın gece sizge salam yar yar. Hey, ah. Qarındaşlar, sizge salam yar yar, gelemem qarındaşlar, sizge salam yar yar. Salam salam yar yar, gelin salam yar yar. Şahada yengesi, Gülsel apası, geleversin qarındaşlar, sizge salam yar yar. Mansurcan, sizge salam. Dost diyarlar, sizge salam salam. Mansurcan gelsin, patron gelsin, gelemezsin dost diyarlar, sizge salam yar yar. Gelemezsin dost diyarlar, sizge salam yar yar. Klassdaşlar, sizga salom yar yar. Qabul aylang klassdaşlar, sizga salom yar yar. Salom salom yar yar, gelin salom yar yar. Qabul aylang klassdaşlar, sizga salom yar yar. Hadi klassdaşlar. Aslan aldı bu tarafa. Elimizi korundan Aslancan. Cemile amca setmişiz. Gelin bize iki farklı. Öğretin bana. Promotion. Ya siz ötmüşsünüz. Aziz mehmonlar, bir qarsanlar bo'lsin. Bir yastığa baş qo'yacağım. Baş qo'yacağım. To'ylari muborak bo'lsin yana bir gezak. Gel Nurfuna içeri, bunlar tayyorluk göstersinler. Bir saniye. Aziz mehmonlar. Cemile bizlerin kardeşimiz. Gelin buraya Cemile, buyurun. Cemile'nin bugünkü toyları bilen hemmemiz kutlumuz. Bizler Yıldız Gruppası'nın adından geldik. Yıldız Gruppası'nın çeper başçısı İnabat Hanım'ı devlemize bir teklif edelim. Bir minut gelin. Hayır. Bir minut. Yeter bir minut. Bir minut. Gepersin. Sesin açık. Xahiş mehmonlar dinle gelin. Aziz mehmonlar, Inobat Davlatovan davramizga taklif etamiz. Marhamat davraga chiqib qani. Hayır. Evet, çıkın. Bir saniye, Azat, bir saniye. Hurmatli mehmonlar, Cemile bizlerin doğanımız, yanǵan aytdık, Arslan doğanımız. Ana endi Yulduz gruppasının adından buları kutlumuz dilekte. Bir qarsalar bo'lsa Inobat Davlatovaga. Marhamat Inobatjon. Şurada bir saniye bir düzeyim de sonra başlayalım. İzniniz. Res. İzniniz. Bir, iki, üç. İzin. Bir, iki, üç. Assalamu aleyküm aziz mehmonlar. Mana biz bugün ikkilanch marta o'tiribmiz. Men shu ikkilanchi baxt tilayman. Baxtli bo'lsinlar. Qo'shiqlar qo'sha qaysinlar. Nima deymiz Azizbek? Qo'shiqlarni sizlar uchun. Dilavlar siz uchun. Aynag'i so'ngrada davom edamiz. Aynag'i aynag'i tek sevgim aynı bir, tek sevgim aynı bir, intizarım aynı bir. Aynı bir, aynı bir, tek sevgim aynı bir, tek sevgim aynı bir. Aynı biz, aynı biz. Yeah. Ana gözüm, oy oy, kara gözüm. Üzür. Geçenler vaktimiz çekli. O yüzden aydınçımızdan kör azgın ayağımız. Pardon. Burada halkın yurtun sevli kanalası. Azerbaycan'da da koygan. Halkın yurtun sevli kanalında usta sanatkarlarının biri. İnanma Davletova'ya çonuyla çapakiniz arzuydu. Alkışlasın adresinize. Aka, daima yaxshi kunlarda diydor ko'rishmak Xudo nasib qilsin. Ikromjon shunda bir uzr. Davramizda bayroq ko'rpasi sizlar uchun marhamat. Ikromjon Kurmakov. Yasha. Sardorjon 5 minut bilan barobar. Charchamaysan. Rahmat, rahmat. Uzr, Ikromjon. Ellerin dert görmesin. İstanbul'da bir söz bu. Ikromjon, elingga sog'lik. Kasbigaridan kamol ko'r. Dairadastlaring zo'ri, İstanbul'da devuşkaların yori. Ikromjonga bir salom, salom, assalom. Avvalo davlat tomoshamiz davom qiladi. Xudo xolasa bu salomlardan keyin, bu jonli hijronlarimizdan keyin bojalar qo'rqib deb tan olgan insonlarimiz bor. Ali Arsi, u Faziljon, Faziljon qalabasi. Tamom aka. Telefon orqali pozdravlarimiz bor. Mamlakatimizdan telefon orqali qo'ng'iroq bor. Ikkala yoshlarimizga. Salomat bo'linglar, rahmat. Boshlar omon bo'lsin. Yurtdagilar sizlar uchun sayrab turibdi. Amakijon, bosh bo'lmasa ko'ydan ashyodan adashim kerak oilalarimiz. Sevgi muhabbat kechasidan biroz Arsi, Arsi. Ali Arsi bular mamlakatimiz Turkmanistondan bojalar guruhi O'zbekiston Muxlistondan yarashgan aziz do'stlarimiz. Mo'min to'yini Jahongir Faziljonovni tanitib qo'yadilar. Bojalar guruhi bor. Balkon! Balaruh birgamisizlar. Zaldagilarimiz qo'llaringiz ko'rinyapti. Do'sti joniga, sevgan yoriga muhabbat yarashgan kechasida nega oqshomlarni davom qilishga. Ali bugun sizlarga qo'shiqlar bilan davom qiladi. Qani janaylama qarsoqlaringiz. Balkon! Başlar kardeşim. Bugün senin baxtlı günün. Baxtlı ol. En mutlu günün bugün. Gerçekten tüm gün benim baxtlı olmak kardeşim. Senin için bir tane aydınım var. Neredeyse olsun bir tane. Yengem de olsa kardeşim. Sizin için gerçekten baxtlı. Çok Ming shukrki Allohim, baxtli kun yetib keldi. Nurafshon bo'ldi olam, dunyo gullarga to'ldi. Baxtli bo'lsin do'stimjon, yori bilan vafodor. Ota-ona duosi, Alloh bo'lsin sizga yor. To'ylaringiz muborak, nikoh to'ylaring ramzi. Yangi uy muborak, sevgi muhabbat qasri. To'ylaringiz muborak, nikoh to'ylaring ramzi. Yangi uy muborak, sevgi muhabbat qasri. Aytadi ayol, qalbingiz tek mehribon. Olamdagi eng go'zal tilak istak sizga yor. Ish to'la kunimizda, yor yorlar dilimizda. Baxtli soat kuningizda, ish vafo dilimizda. To'ylaringiz muborak, nikoh to'ylaring ramzi. Yangi uy muborak, sevgi muhabbat qasri. To'ylaringiz muborak, nikoh to'ylaring ramzi. Yangi uy muborak, sevgi muhabbat qasri. To'ylaringiz muborak, nikoh to'ylaring ramzi. Yangi uy muborak, sevgi muhabbat qasri. To'ylaringiz muborak, nikoh to'ylaring ramzi. Yangi uy muborak, sevgi muhabbat qasri. To'ylaringiz muborak, to'ylaringiz muborak. To'ylaringiz muborak, nikoh to'ylaring ramzi. Yangi uy muborak, sevgi muhabbat qasri. Devam ettiriyoruz sizin için. Oynayalım. Ming shukrki Allohim. Bravo. O'ylaganim seni xiyla yuraklang, azoblarim jonim ola kurfarak. O'ylaganim seni xiyla yuraklang, azoblarim jonim ola turfarak. Darxostanlardan boshlarim garang, nozi firovundan asablar tarang, nozi firovundan asablar tarang. Yondirdi kibriklaring dodalam, yorim kibriklaring dodalam. Yuzimga qarab qiqir qiqir gulasan, o'ldirdi seni makrlaring dodalam, yondirdi seni makrlaring dodalam. Işıkları açar mısın, ışıkları? Yarını seçip taparsan, rakip desem kuşlardan uçarsın. Öz yarını seçip taparsan, gelir bir gün bana elinden. Aytganmaysan Xudodan taparsan, aytganmaysan Xudodan taparsan. Kirli-kirlaring yoralam, yoram kirli-kirlaring yoralam. Kıkır-kıkır gülesan, öldürdü seni mekirlerin yoralam. Yaladı seni mekirlerin yoralam. Aytganni qilsa kim, aslo bo'lmaydi bir umr hech kim. Aşk erkin aytganni qilsa kim, aslo bo'lmaydi bir umr hech kim. Birov kulgan bo'lsa kimni to'xtatgan, undayin bevafodan hech kim, undayin bevafodan hech kim. Seni kirli-kirlaring yoralam, yoram kirli-kirlaring yoralam. Yüzüne qarab kıkır-kıkır gülesan, öldürdü seni mekirlerin yoralam. Yandırdı seni mekirlerin yoralam. Lebler var kaymaklı, bura yüzü melekli, lebler var kaymaklı. Kucakları kaymaklı, kucakları kaymaklı. Almasından, alçasından, almasından yesem mi, alçasından yesem mi, almasından yesem mi, alçasından yesem mi? Almasından, alçasından, almasından yesem. Sen O'zbekistonda sababi bor, o'shada kuyov bolamiz Arsi. Arsi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok sesler. Дорогие друзья, уважаемые гости, еще bir narsa aytishim kerak, insonlar aytishim bilishim kerak. Arsi, kim nima desa shuni desin, никогда, никогда не унывай ее. Hech qachon elini bırakma. Ay tamada tamada, sözleri tamada. Yaşlar toyumun mutlu olsun Aslancan, canım kardeşim. Seni çok seviyorum. Bir tane şarkı söyle ne olur ya, ne olur. Allah güzel kızımla seni mutlu etsin. Ağlatma. Allah'can baktım. Ömrü uzak olsun. Seneye bu zamanlar bir tane melki bekliyoruz. Allah hep sizden yana olsun. Bol şans diliyorum. Melek. Aslancan seni çok seviyoruz. Allah mutlu etsin. Olsun. Sağ olun, alkışını biraz. Hurmatli neşamiz, arkadaşlar, dostlar, saygılı misafirlerimiz. İşte sen yarını. Kahraman arkadaşımız aynen sözü var. Baktı için hiç kaçan hiç der. Дорогие друзья, уважаемые гости, этого прекрасного вечера у нас сегодня виновник этого торжества, жених для своей возлюбленной исполнил эту прекрасную композицию. Это композиция для всех любимых и любящих. Уважаемые мужчины, я вас хочу поздравить с назначенным днем, с днем 23 февраля, с днем мужчин. И однако Арслан справляет свою свадьбу в такой знаменательный день и хочет исполнить одну прекрасную композицию для своей возлюбленной. Bu sevgi muhabbat kompozitsiyasi. Bu qo'shiq sevganlar va sevishganlar uchun. Ko'plaringiz yarınız bilan, qalaningizlar göz qipishonlaringiz bilan. Арси поет эту композицию для своей возлюбленной. И вот для тебя поет Арси. Маэстро, и ваша поддержка, и ваши аплодисменты, дорогие друзья. Встречаем. Поехали. Белый танец, дамы, дамы, приглашайте кавалеров. В честь 23 февраля. Поздравляем молодую пару. Самого-самого-самого. Sen bir gubor farishtam, va'da beraman, baxtli qilaman, orzuyimga yetaman. Sen bilan Dilfuzam, arzuyimman bugundan, bir umr seni deyman. Ota-ona baxtiga doim birga bo'laylik. Ezgi duolar ila go'zal baxtga yetaylik. Doim birga bo'laylik, ezgi duo. bo'laylik. Arzuyimga yetdim, sen bilan Dilfuzam. Arzuyimdan bugundan bir umr seni deyman. Ota-onam baxtiga doim birga bo'laylik. Ezgi duolar ila go'zal baxtga yetaylik. Спасибо. Ваши аплодисменты, дорогие друзья. Arsi, ilohim san'ating olsin, talanting o'ssin. Kelin, низкий поклон qilasiz-ku, chidamli bo'lasiz, xudo xolasa, chidamli bo'lasiz. Har bir qarang, ko'rmadingizmi? Kelin, kelin kuyovga ta'zim qilishi lozim-ku. Kelin kuyovga ta'zim qiladi-ku, xudo xolasa. Kelinni sizga ta'zimni ko'rdingizmi? Ilohim umringiz o'tguncha birga bo'linglar. Birga ship yopish bo'lib yashanglar. Boldek bo'linglar, tutli bo'linglar. Ilohim hech bir inson ayirmasinlar. Qo'shqar to'g'rilaringiz bo'lsin ilohim. Bola chaqalaringiz bo'ylarini to'ylari ko'rmoq Xudo nasib qilsin degan umiddamiz. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Bulardan hech bir narsaga qorishmaysiz. Davramizdan Muqamjonni ashulalarini eshittirmasdan shu davramizda shu uzr, uzr, Hurmatli gelen aziz hurmatli mehmonlarimiz, Jamila, bugünkü toylarınız mübarek olsun, gelin salamlarınız mübarek olsun. Xudocanım hemmemize şunday toyları tutmak nasip etsin. Xudocan size yol salamları mübarek olsun, toylarınıza mübarek olsun. Şimdi günlerde həmişə şad etsin. Sizlərə bax, yaxşı simyalardan, simyamı simyalardan günlər alıb yaşa. Keçən indiki bax, nəsib olsa bir toylarına bizə getirsin. Ana şunday bir şeylərə bizə getirsin. Kulağınız altın olsun. Həmişə bereketli olsun. Cemile, enenize toylar mübarek olsun. Birden большой поцелуй enenize. Avradım rotibi, köpəkləməyin. Ama дорогие гости, hemmenizden özür diliməm. Müzikantlardan da özür diliməm. Ama bir xahişim var. Конечно, asaslar bizimiz bilen. İnanvar bitti aydın kaçsın. Bizim amca uşağı. İnanvar. Azırsın. İnanvar. Çekin koyalım nasıl olsa. İnanvar. Sizlere devreye alalım. Пожалуйста. Ad duşu tutalım. Kaymaydanı. Bize gençlerden dans etmek üzere izin verin пожалуйста. Azizlar, şurada san'atkorlar eshitsang eshitasin keladi. Vaqtimiz cheklandi. To'ymakaning vaqti bor ekan. Shu yerda kuyov bolamiz Arslanjon Dilfuzaxon uchun tayyorlangan bir shakarli tortimiz bor. Shu pastasini kestirmasdan avval shu davramizda Gulsanam opa, Jamila opa, siz ham ana xamota bo'lib turibsiz qachon? Qizim ukajon, dar qarinda dalashan, bir qo'lida o'ynasan, dog'anjoni, dog'anjoni rahat. Вот ты самая красивая, самая очаровательная сегодня. У тебя сегодня такой торжественный день, свадьба брата. Свадьба брата. Ты поздравишь молодую пару. Asallik so'zni, asallik shakar nabotini eshitamiz degan umid bildiramiz. Do'g'onjonlari, do'g'on do'g'ona qaladir, qadrini bilmaganlar uchun go'zaldir. Сестренка, сестренка сегодня поздравляет брата с днем замечательного бракосочетания. Рахат, в твой адрес это речь. Хочу поздравить своего брата с брака. Хочу, чтобы он был таким же счастливым, как его торт, таким же счастливым. И еще хочу поздравить его, чтобы у него было много-много детей, и чтобы у него было все время, да, бывает иногда, и все бывает в браке, да, но чтобы все было счастливо, и чтобы они все время могли найти общий язык. Поздравляю вас с счастливым браком. Желаю всего наилучшего, и чтобы все было как в торте. Все-все-все. Давайте по-турбински, давайте лучше. Всего-всего самого наилучшего. Поздравляю вас. Uzr, davra tomoshamiz davom etadi. Shu yerda qizi bor, qizi boring nozi bor, qizi boring dunyosi boshqacha bo'ladi. Shu yerda kelinlarimiz onajonim. Jigalanlar hammasi qor yog'ib turibdi. Qimmatli vaqtini tiqish qildilar. Bozorgo'lik ismli bugun qulandilar. Keliningizga rahmat. Sizlarga ham qizlaringiz kelin bo'lsin, o'g'illaringiz domod bo'lsin deb bir qutlaysizlar. Hammalarimize rahmat gelenlerimiz için. Bahtlı olsun bizim oğluma. Mutluluklar. Başımız aman bo'lsin. Ata razı, Allah razı, ona razı, peygamberlerimiz ham onam uchun chapak chorlaysizmi? Shu yerda Jamila opa bir ko'zda ko'rib, ukajoningizni bo'ylarini to'ylarini ko'rib tursiz, kelin oyoq tushsin. Kelin emas, ukangiz tak o'rin topsin. Qutlaysizmi? Спасибо size. Hurmatli gelen aziz mehmonlar. Ko'p o'tiriblar deb fikr etmanglar, estag'furullah. Xo'sh kelibsizlar. Bunday mutlu kunimizda yanımızda bo'lganingizlar uchun hammangizga izzat etib kelganingiz uchun hammangizga ham rahmat. Katta-katta uka, ukalarim, baxtli bo'linglar. Sizlar bizlarda единый Do'g'onjonim, enam, opamın Allah canım həmişə gülər yüzləriniz solmasın. Bala çağalarınız köp olsun canım. Bir-birinə vefalı olunlar, красивый olunlar, izzətli olunlar, sevgili olunlar. Aynen pasta buldum. Sizleri çok seviyoruz, seviliyorsunuz. İyi ki varsınız, baxtlı olunlar. Shu yerda 20 yillik dugan bor ekan, dugan. Abi, qo'shiqlarni yaqin bo'larmi? Shu yerda 20 yillik dugan bor ekan, duganlar kompaniyasi поздравляет. Bir qutlab eshitamiz. Can, Can, поздравляю тебя, будь счастливый. Всегда улыбайся, пусть тебя не обижают, Арсен-аке. Будьте счастливы. Я тебя очень-очень люблю, ты моя дорогая, это знай. Хорошо? Вам желаю счастья большое-большое. Будьте счастливы, хорошо? Я тебя очень люблю, моя дорогая. Ты очень красивая сегодня. Будь всегда счастливы, хорошо? Я тебя люблю. Арсан seni tomondan beri красивая стала. Сегодня такая очень красивая. Вчера не была красивая, а сегодня красивая, да? 20-летняя подружка поздравила свою подружку. И ваши аплодисменты, дорогие друзья! Shakarlik torti bor, pastasi bor. Arsen, ukam, Dilzaxon, keling, keling Pasha. Jamila opa, kelinglar, keling. Tayyorlagan pastasi bor, shakarli torti bor, ikkala yoshga. Rahmat. Ikkala yoshga tayyorlagan shakarli tortini, shakarli pastasini kestirmak iltimosimiz bor. Maestro, maestro, вашу поддержку, maestro, вашу музыку. Asallik tortini kestirib qo'yamiz. Shu tortdan suji bo'lishdi, moshkalangan suji bo'lsin. Tort ochilgan kunlarida oilangiz ochilib tursin. Davra tomoshamiz davom etadi. Gulsanam opa sizni Jamila opa месяц молодой пары tayyorlangan asallik shakar pastasini kesamiz. Pastasi. Сладостный торт для нашей молодой пары. Администрация. Желаем кавказского долголетия, цыганского веселья, туркменского многодетия и индийской любви. Живите сказки, не болейте. Поздравляю вас! Alkışlarla arkadaşlar. Самая красивая идеальная пара. Поздравляю вас! Живите сказки, не болейте! Молодцы. Молодцы, спасибо. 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 Дорогие девушки, сегодня Арси для невесты собрал букет прекрасных роз. Уважаемые девушки, те, которые хотят замуж, Arga tegjaklarni kuyov bolamiz keliniga yig'gan, chig'gan bir chiroyli gulchamala bor ekan. Ikkala yoshga shampan ichishga yordam berishingiz kerak. Набрунуршав, набрунуршав. Ваши аплодисменты, молодые. Ваши аплодисменты, уважаемые гости, набрунуршав. Молодцы. Набрунуршав. Endi keling, endi keling. Kuyov bolamizni keliniga yig'gan, chig'gan gulchamala bor ekan. Dilzahon keling. Kelinimizni buket rahat. Kelinimiz gul dastasi bor. Ara deyichaklar, moshkalar ko'rchaklar, Istanbul shahrida to'y tutaman deganlarimiz, девушки, те, которые хотят замуж, hammalaringiz davra yig'ilishingiz lozim. Birgalashib qolasizlar. Спасибо. Barchalashib qolasiz. O'lang. Qani, bir daqiqa, yo'q, o'langa qistamanglar, o'langa qistamang. Kuyov bolani keliniga gul dastasi bor. Arkangizga boqib qo'yasiz. Kuyov bola kelin, arkaga boqib qo'yasiz. Bularga boqasiz. Ras. Yo'q, Arsi sanasın, arsi, kuyov sanasın, kuyov, kuyov sanasın. 1, 2, 3. Hasan. Bo'linglar. Xotinlar pulini tushib emas. Ha. Bir güç. Sağlam bo'linglar. Üzüm. Bak arkadaşlar, gelecek to'ylar sizlarniki bo'lsin. Tomoshamiz davom etadi. Şemçirağı İlahi amin. Yaşlar vakti olsun, hoşluklar hoşa karışsınlar. İndiki şu günler Beşik Toyu'nda oturmak hepimize nasip etsin. Amin. Türkmenistan'daki enemize yaşlar uzun olsun. Amin. Nasip olsa bu toyun sonu Türkmenistan'da. Amin. Senin için, tabii ki halacanımın için. Yaşlar baktı olunlar, ayaklarınıza hasanatlar bitsin. Ak olsunlar, ilahi amin. Amin. Yar yar yaralı. Yar yar. Bol şanslar olsun. Yar. Yar. Toylar testler. Aman. Toylar mübarek. Ey yavrucağım. Estağfurullah. Estağfurullah. Şirin suyunuz içine. Ben... Jizinleriniz ana şurada şirin su tat olsun. İçeyim mi? Öyle sigara okuyor da olmasa ne yok. Erişkan, Erişkan. Azizkan, bir hemen şuraya bir kovarasın. Ala, ala 5 minut, 5 minut. Sütlü bir yeler. Kiçkine barmağı bilen jılanya aydı, büteginden baxtlı bolunlar ikkilerinize. Abla tutup mı? Koşa bilen koşu karrasın. Şirin su içi oturuyoruz, şirin su. Jizilleriniz arasında. İçtiniz mi? Birinci son göreviniz olsun. Ayşe, bıksa. Ülke biraz şirin aldık mı ya? Çalma, çalma, çalma. Dur, çalma ülke. Hadi sen de. Şimdi bile bile yiyin. Ama. Allah. Yumurtalarımız ne yapar? Ana. Dedi bir taraf kovar, bir taraf kovar. Gör kesin apa. Bir taraf kovar. Bismillah. Hadi bakalım. Yine bir taraf. Gelin gelin. Can çok güzelsin bugün ya. Allah Allah. Vay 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 yuvarlar. Orada kızım üç gezek olmalı. Bunu aç diyelim mi? Gelince. Ye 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 aç kaldın sen. Ben şimdi bir kaynapan bilen Bir dişleşinler. Ana şu ağızlarınız bal şeker bilen olsun. Ana şimdi bu da mama. Ana şimdi kendiniz bilen bile. Ana şimdi ağzınız bal bilen olsun. Amin. Sizin İnşallah. gönlünüze göre canım. Sizi Şükürmen tek olsun. Amin. Bilen kanday bolsa, Amin. Amin. Kelini bilen afa uka bolsun. Amin. Kelinimin bahtı tek bahtı bolsun. Amin. Hoş geldin aramıza. Hoş geldin bebeğim. Rahmet Amin. Amin. Uğraştı. Çaldın, bir tane bilen bile çalmalı, oynamalı, Oldu, gelin size. Gel sen ustaları başkaları. 9'unda. 8'de bir an buradan saatte geçti. Apa, verin kullanmayı telefonda.